Kim obyektda gazi bo'lmasa yoki uyda gaz bormagan bo'lsa, tokka ortiqcha pul to'lash xohlamasa, sizlarga zo'r ishini teplovoy nasoslar. Murojaat qilinglar, 3 barobar ekonom qo'yamiz tokinglarni. 3 barobar kam sarflaydi. Mana butun boshli maktabga qo'yib berganmiz quyosh panellari bilan teplovoy nasoslarini. Murojaat qilinglar. SG Energy va Powersan birgalikda sizlarga zo'r ishini qilib beramiz. Assalomu alaykum, Qahvali suhbatlar podkasti muxlislari, hammalar yaxshi o'tiribsizlarmi? Dunyoda juda qiziq vaziyat ro'y beryapti. Kutilmagan yangiliklar, kutilmagan holatlar, iqtisodiy jihatdan juda ko'p yangiliklar bo'lyapti. O'sha Rossiya Ukraina urushi frontida yoki dunyoni ikkiga bo'linishida, yoki o'sha Amerika Tramp olib borayotgan siyosatida, yoki Arab davlatlari, OPEC+ juda kutilmagan yangiliklar duch kelyapmiz. Bugun ko'rsatuvimizda ikkita ekspertimizdan shu masalani ochib berishda bir fikrlarini bilmoqchi edik. Avvalambor Shuhrat aka, shu fikringizni aytsangizki, oxir payt juda ko'p ko'ryapmiz ijtimoiy tarmoqlarda dunyoning ko'plab iqtisodchilari, har xil blogerlar deymizmi, dunyo krizisga kelyapti deydi. Ya'ni iqtisodiy krizisga. Bunaqa kriz hali 100 yil tarixda bo'lmagan deydi. Shunaqa katta krizis yoqasida turibmiz deydi. Juda ko'plab xalqaro ekspertlar aytibdi. Shunga o'z fikringiz nima deysiz? Rostmanami shu yangiliklar yoki bu qanaqadir haypda bo'layotgan gaplarmi? Rahmat savolingiz uchun. Haqiqatan ham mana shu jahonning ayrim shu jahon iqtisodini analiz qiladigan markazlarining ayrim ekspertlari mana shu 100 yilda bo'lmagan iqtisodiy krizis boshlanishi mumkin. Ayrimlar esa boshlandi ham deb aytayapti. Bu mana shu neftning arzon bo'layotgan fonida va aynan mana shu neftga bog'lab, chunki har safar har qanday iqtisodiy krizis davrida shu yoqilg'i mahsuloti eng avvalo iqtisodning eng asosiy drayveri bo'lgan neft va uning shu qayta ishlangan mahsulotlar, benzin, solyarka, kerosindan arzonlashib ketishi bilan xarakterlanadi. Endi meni o'zimni shaxsiy fikrim, endi balkim bo'lishi mumkin jahon iqtisodiy krizisi, lekin hozirgi talqinda mana boshlandi yoki mana 26-yili boshlanadi degan fikrlarga men shaxsan o'zim qo'shila olmayman. Mana bunday krizisning bo'lishi uchun eng avvalo mana shu 3 ta katta ekonomikaning ahvoliga qarashimiz kerak. Mana driver ekonomikalar bor. Bu eng avvalo Xitoy ekonomikasi, Amerika Qo'shma Shtatlari ekonomikasi va Yevroittifoq ekonomikasi. To'g'ri, Xitoy Xalq Respublikasi 25-yil uchun yayim o'sishini o'zlarining prognoz qilgan nimasiga, parametrlarga yeta olmayapti. Ular shu 5% dan ko'proq yalpi ichki mahsulot yaratamiz deb aytgan. Hozir shu 5% marrani ololmayapti. Yil yakunigacha balkim biror narsa qilmasa, hozir oldlariga qo'ygan maqsadga katta ehtimol bilan erisha olmasligi mumkin. Lekin tushish tempi u darajada vahima qiladigan, butun mana Xitoyda kriz boshlandi, Xitoy iqtisodi cho'kdi deyish darajasida emas. O'sish bor baribir va agar eng yomon prognozlar bilan analiz qiladigan bo'lsak ham baribir 4% dan yuqori bo'ladi Xitoydagi o'sish. Bu birinchi faktor, chunki Xitoy bu dunyo fabrikasi. Mana shu aynan siz ko'rsatgan videodagi o'sha ekonomistlarning boshlandi deb aytayotganiga men qo'shila olmayman. To'g'ri, ular nufuzli iqtisodni analiz qiladigan markaz vakillari. Endi ikkinchisi Amerika Qo'shma Shtatlari. Amerika Qo'shma Shtatlarida ham hech kim hali Amerikani 25-yilni resessiya bilan yopadi, resessiya bilan yakunlaydi deb aytayotgani yo'q. Amerika Qo'shma Shtatlarida ham yalpi ichki mahsuloti 25-yil uchun o'sish bilan yakunlanyapti. Yevroittifoqda o'tgan yili u 1,5% o'sish bo'lgan. Endi bu statistik xato darajasida bu yil o'sha o'tgan yilga qaraganda qaytanga ozgina qo'shib qo'yapti. Bir 0 necha foizlar ham ko'p bo'lishi mumkin. Bu ma'noda ham demak mana shu 3 ta
dunyo iqtisodiyotining bugungi kunda o'sha gradusini, ahvolini belgilab beradigan eng yirik 3 ta iqtisod hozirgi shu yil yakunlanyapti. Shu yil yakuniga ko'ra hali bir unaqangi 100 yilda bir marta bo'ladigan iqtisodiy krizisni ko'rsatkichlarini ko'rsatish darajasida emas. Bunday bo'lishi uchun masalan mana Xitoy iqtisodi minus bo'lmasa ham shu stagnatsiyada bo'lish kerak edi. Boshqacha aytganda qandaydir bir 1,5% yoki 2% yoki 0 natija ko'rsatish kerak edi. O'sish Xitoy iqtisodida baribir mana aytyapmiz +4 dan ko'p bo'ladi. Amerika va Yevroittifoq iqtisodida ham u darajada hali muammolar yo'q. Mana shu Rossiya Ukraina urushining jahon iqtisodiga ta'siri tufayli biror narsa yuz berishi mumkinmi? Endi urush mana 3,5 yildan beri davom etyapti. 22-yil, 23, 24, 25 yakunlanyapti. Umuman olganda kalendar bo'yicha 4 yil desak ham bo'ladi. Chunki 22-yil boshlanadi-ku, oktyabr. Shunga qaramasdan mana shu 4 yillik bu urush baribir qancha haligi bu unaqa, bu bunaqa, bu katta urush desak ham bar lokal xarakterdagi urush bo'lyapti. Va agar aynan shu Rossiya Ukraina urushi biror bir dunyoda katta iqtisodiy muammo keltirib chiqarganda edi, shu paytgacha chiqargan bo'lar edi. O'zi umuman urush yakuniga qarab ketdi. Va baribir urush o'zining eng apogeyiga chiqdi va endi yana apogeydan o'tib ham bo'ldi. Men juda shubham bor, urush yana 1 yil davom etishiga. Juda katta ehtimol bilan urush taqdiri men har doim aytib kelaman, shu yil hal bo'ladi yoki 26-yilning birinchi yarmida hal bo'ladi. Sababi mana Rossiyadagi iqtisodiy ahvolning juda tez va kritik yomonlashayotganligi. Xo'p, bunga alohida kelamizda. Boyagi iqtisodchilarning gapi nimaga krizis bo'ladi deganda ular aytayaptiki, asosiy faktorlar bu dunyo belgilaydigan iqtisodida neft deydi. Neft narxi tushib boryapti deydi. Yana oxirgi masala kechami chiqdi yangilik, ya'ni OPEC Plus ham oktyabr oyidan 500 ming barelga oshiramiz yaqin kunlarda dedi. Kunlik qazib olish. O'zi 135 mingga oshgandi. Ya'ni oktyabr oyi uchun. Oshib boryapti, qazib borish degan bu narx tushishiga sabab bo'ladi. Bu iqtisodga bog'langanmi yoki OPEC Plus Rossiyaga qarshi o'zini bu tadbirini qo'llayaptimi? Endi bu yerda agar biz OPEC Plus shu kelishib olib, shu haligi qandaydir bir Yevropa yoki Amerika uchun alohida o'ynab beryapti desak, sal konspirologiyaga berilib qolgan bo'lamiz. Ixtiyor. Bu yerda OPEC Plus davlatlarining eng avvalo Saudiya Arabistonining o'zining iqtisodiy manfaatlari bor. Va ular eng avvalo mana shu o'zlarining iqtisodiy manfaatlaridan kelib chiqyapti. Bu manfaatlar bugungi kunda mana shu inqirozga uchrayotgan Rossiya manfaatlariga to'g'ri kelmasligi mumkin. Lekin bu ataylab qilyapti deb aytish uchun asos emas. Har bir davlat dunyo maydonida o'zining eng avvalo egoistik manfaatlaridan kelib chiqadi. U shafqat jahon iqtisodiy konkurensiyasi beg'zod, juda shafqatsiz. Bu yerda hech qanaqangi bir sentimentalizm yo'q. Mana bu davlat bechora bo'lib qolibdi. Bu yordam berish kerak. Kerak bo'lsa G7 mamlakatlari ham bir-biriga qaraganda o'zini iqtisodini o'ylaydi. Albatta, hattoki mana shu umumiy birlashmalar ichida ham qaqshatqich konkurensiya ketadi. Mana Yevroittifoq go'yoki bu bitta davlat, puli bir-birligi, boshqaruv apparati konsolidatsiya qilingan, yagona bir davlat shakl shamoyili bo'lishiga qaramasdan, davlatlar ichida ham bir-biriga nisbatan qaqshatish konkurensiya ketadi. Va hatto OPEC Plusning o'zi ham bir-biri bilan juda qaqshatqich konkurensiyada. OPEC Plusning o'zidagi davlatlar ham bir-biriga qarshi zimdan ish qiladi. Mana masalan, har doim OPECda janjal. Qanaqa janjal? Yig'iladi-dagin bir-birini ayb mana sen aytgan va'dangdan ko'p ishlab chiqarib qo'yding deydi. Mana Qozog'istonda 1 yildan beri hammasi o'rtaga oladi. Aytadi, mana sizga deydi biz kvota berganmiz, shuni oshirib
tashlayapsiz har doim deydi. Qozog'iston aytadi, yo'q biz hozir endi oshirib olyapmiz, lekin keyin hali u keyingi yillarda biz buni o'zimiz to'g'rilab qo'yamiz. U to'g'rilab qo'yamiz yo'qmi, u 10-masala, lekin amalda xuddi shunaqangi. Mana shu OPECning ichidagi bir guruhga davlatlar har doim bir-biri bilan har majlisda g'ijillashadi. Bir-biriga sho'ligi sen ko'p ishlab chiqarib qo'yding, sen mana kvotangdan oshib qo'yding va hokazo va hokazo. Aytmoqchimanki, dunyoda ayovsiz konkurensiya, iqtisodiy konkurensiya va bu konkurensiyaning umuman bo'layotganligi alal oqibat iste'molchi uchun yaxshi. Bekzod, siz mana biz vakili sifatida buni juda yaxshi bilasiz. Buni faqat iste'molchi yutadi. Konkurensiya qilsin, narxlarni arzonlashtirsin. Xuddi shunday ham. Shuhrat aka, bu 20-yillarning oxirida yuz bergan o'tgan asrning o'sha New York fond birjasining qulashiga o'xshash vaziyat yuz bermaydi. Mana vaziyat umuman boshqacha. Mana Bekzod hozir argument keltirdi. Bu iqtisodchilarning argumenti, yoki mana demak neftni arzon bo'lishi u muqarrar arzon bo'ladi. Bu haqda biz o'zimiz ham aynan o'zimiz mana shu platformada necha marta aytganmiz suhbatlarda. Buning demak tabiatiga qarash kerak-da Bekzod. Qarang. Agarda neft mana Xitoy iqtisodi, AQSh iqtisodining stagnatsiyaga uchrashi yoki bularning shu krizisi tufayli yuz berayotgan bo'lganda edi. Biz aytishimiz mumkin. Bu demak mana debochchalari. Bu jahon krizisi boshlanib qolyapti. Chunki mana Xitoy iqtisodi cho'kib ketyapti, tormor bo'lyapti. Amerika Qo'shma Shtatlari iqtisodi mazasi yo'q deb. Uning tabiati boshqacha-da. Tabiati OPEC plus davlatlarining o'zlarining o'zaro va OPECga kirmagan neft ishlab chiqaruvchilar bilan konkurensiya tufayli narxlarning arzon bo'layotganligi va har doim aytib kelamiz, yashil energetika bilan kurash doirasida. OPEC plus va umuman hamma neft ishlab chiqaruvchilar bugungi kunda oxirgi shu 5-6 yildan beri yashil energetika revolyutsiyasi bilan qattiq konfliktda kurash ketyapti. Siz o'z aynan shu soha vakili sifatida buni juda yaxshi bilasiz. Demak mana Xitoyning o'zi har yili generatsiyani elektr toki ishlab chiqarishda 2% ga yashil energetika hisobiga ko'paytiryapti. 2% qo'shyapti va u yashil energetika hisobiga. Ya'ni neftning demak o'sha kamaytirish hisobiga. Neft va ko'mirni kamaytirish hisobiga. Mana shu sabablarga ko'ra men o'zim shaxsiy fikrim, menimcha mana shu aytayotgan krizis hali boshlangani yo'q va bunaqa kritik krizis 26-yilda ham hali yuz bermaydi. Endi bilguvchi, har doim aytamiz, bilguvchi Alloh, bizlar endi shu o'zimizni fikrlarimizni aytamiz. Demak 2026-yilda ham balkim bir oz jahon iqtisodi sal o'tirishi mumkin, lekin u aynan mana shu siz hozir mana buyuk depressiyani esga oldingiz, u ahvol u darajada emas bugungi kunda. Bu paytdagi vaziyat demak boshqacha edi. Unda faqat Amerikaning roli katta edi-da ekonomikada. 50% ga yaqin ichki mahsulot AQSh beradi. Mana krizis degani nima degani? Mana shu o'sha buyuk depressiyani agar tabiatini bir analiz qiladigan bo'lsak, endi o'rganilgan o'zi, bu mana kapitalizmning bitta juda bir muhim kamchiligi bor. Buni ham aytishimiz kerak, Kamchilik shundaki, ular shu ishlab foyda olish maqsadida bozorni erkin bozorda demak u haligi regulyator plan yo'q-ku, konkurensiyaga berilib ketib tovar va xizmatlarni nihoyatda ko'p ishlab chiqarib qo'yadi va bozorda nomutanosiblik yuz beradi. Boshqacha aytganda, mana shu omborlar tovarlarga to'lib ketadi. Oluvchining potensiali, oluvchining o'sha haligi bozorni torta olish qobiliyati hisobga olinmaydi. Keyin yana ishlab chiqarishni
neftdan manfaat yo'q-ku. Keyin aytadi. Sotish kerak-ku. Ha, sotib olish kerakmi? Endi bo'ldi, ko'p ishlab chiqarib qo'yibmiz. Nima qilamiz? Zavodlar to'xtatamiz. Mana Shuhrat aka o'sha tomoshabinlar ko'p so'raydi-da, birinchi jahon urushi uchun Amerika juda ko'p mahsulot ishlab chiqardi. Shular qolib ketdi, sotilmasdan. Shundan chiqdimi o'zi asosiy nima? Yo'q, jahon urushi uchun emas, o'zlaridagi shu talab va taklif nomutanossibligi yuz berib, bu kamchilik va buni effektiv hal qiladigan regulyator yo'q. Ya'ni bu bo'lgan, bor va kelajakda ham bo'laveradi. Lekin mening fikrim, effektiv hal qilmasa ham har qalay o'sha darajaga tushadigan ahvolda bo'lmaydi endi krizislar. Tushunarli. Ha, mana neftning ulushi, ko'mirning ulushi yildan yilga kamayib boraveradi. Mana hatto Rossiya Federatsiyasining o'zi ham 2050-yilga neft sanoatining rivojlanish istiqbollari bo'yicha ikkita dastur tayyorlagan. Bittasi optimistik, bittasi pessimistik. Shunda biz har doim pessimistikini ko'rishimiz kerak. Optimistligi bu rahbariyatga yoqish uchun. Mana hamma narsa zo'r bo'ladi bizda. Haqiqiysi bu pessimistik ssenariy. Mana shu pessimistik ssenariy bo'yicha diqqat mana. Rossiya Federatsiyasi mana shu o'rtacha har yili 540 million tonna neft qazib oladi. Shuni optimistik bo'yicha 2050-yilga ham qoldiryapti. Ya'ni shuncha qazib olaveramiz deyapti. Lekin pessimistik bo'yicha 170 million tonna deb 3 barobar kamaytiryapti. 3 barobar. Amalda haqiqatan ham shu narsa yuz beradi. Amalda. Demak, Shuhrat aka, ba'zi konspirologlarning gapi to'g'ri ekanda, bu urush o'zi aslida mana shu yashil energiyaga o'tish uchun degan gaplar yangraganda 1-2 yil oldin. Yo'q, bu urushning tabiati hech qanaqangi bir obyektiv iqtisodiy mazmuni yo'q. Bu urush o'ta subyektiv va personallashgan, shaxsan bitta odamning shu ambitsiyasi, shu odamning demakadagi dunyoni o'zicha talqin qilishi yuzasidan boshlandi. Ya'ni bu prezident Putinning o'zi shu o'ylab topgan shu mana shu lekin ekspertlarning ko'pchiligi ham aytadi, Yevropa o'zi ham NATO anaqa qildi-ku, chegaraga keldi deb. Ha, endi bu Rossiya argumenti bo'yicha har bir mustaqil davlat o'z hal qiladi endi. Qayoqqa a'zo bo'lish, qanaqangi bir birlashmalarga, iqtisodiy, siyosiy, harbiy birlashmalarga a'zo bo'lish. Dunyo mana shu 20-asrdagi klassik lagerlar davridan o'tib bo'ldi. Klassik lagerlar ixtiyor mana. Bu o'sha sotsializm, kapitalizm va Moskva boshchiligidagi Varshava shartnomasi, bu yoqda NATO va shu liberal erkin dunyo. Mana shu qarama-qarshiligi davri 20-asrga xos etap edi. Insoniyat bu etapdan o'tib bo'ldi. Bu etap endi orqada qoldi. Bu tarixni orqaga qaytarishning iloji yo'q. Mana Rossiya va Putin Rossiyasi tarix g'ildiragini orqaga aylantiraman dedi. U davrdan o'tib ketdi insoniyat. Bo'ldi, qaytmaydi endi. Insoniyatning yo'li mana u faqat oldinga ketadi. Vaqt mashinasi yo'q. Vaqt mashinasida u aylantirib qo'yish mumkin. Shuning uchun 21-asrda qanday dunyoda qanday siyosiy, geosiyosiy munosabatlar bo'ladi? Buni endi bu bir kishining fikri bilan juda bir tushuntirish qiyin, lekin har qalay mana shu ideologiyaga asoslangan, u eng avvalo ideologiyaga asoslangan edi-ku. Ideologiyaga asoslangan, ya'ni sotsializm plus kommunizm lageri va go'yoki mana kapitalizm lageri bor degan davrdan insoniyat o'tib bo'ldi. Va boshqa bu mavzuga endi qaytmaymiz. Shuhrat aka, mana oxirgi 3 kun ichida kuzatyapmiz. Ukraina raketa va dronlari Rossiyani yana ikkita yirik neft zavodlarini portlatib, yondirib yubordi.
Bundan tashqari mana Belgradda, o'sha Bryanskda yana 2 ta issiqlik elektrostansiyasi ham bombalandi va yoqib yuborildi. Umuman oxirgi 3 kun, 4 kun ichida mana juda Rossiya uchun o'sha siz aytgan gaplarda juda ko'p to'g'ri chiqyapti. Hatto mana o'sha shimoldagi o'sha Boltiq dengiziga yaqin hududda ham Rossiyani bir kemasi ham portlatib yuborildi. Buyan degan kemasi. Bu mana shu voqealar o'zi Rossiyani istiqbolini ko'rsatib beryapti shekilli. Bu urushda uni o'sha qanday yakunlanishini. Shular haqida biroz nima qilsangiz. Mana biz shu paytgacha Ukraina armiyasining neft qayta ishlash zavodlarini, Rossiyadagi neft qayta ishlash zavodlarini bombalayotganligini shu tomoshabinlarga gapirib berayotgan edik. O'tgan hafta o'rtalarida butun jahon matbuoti uning sur'ati 38% ga yetdi deb shunaqa e'lon berildi. Bir hafta oldin Rossiya energetika vazirligining o'sha o'zlarining kartasi 21 ta oblastda neft tanqisligi haqida karta ko'rsatildi. 21 ta oblastda. Mana kecha haftaning oxirida 53 ta oblastga yoyilibdi. Neft, benzin, AI-92, AI-95 va Salyarka 53 ta o'zi jami Rossiya Federatsiyasida bugun 85 ta subyekt bor. 85 ta. Shuning 53 tasi qariyb 3 dan 2 qismida bugungi kunda 65%da. 65%da bugungi kunda mana shu AI-92, AI-95 va Salyarka va yana aviakerosinni ham qo'shishimiz kerak. Yetishmovchiligi yuz beryapti. Faqat hozircha Moskva shahri, Peterburg shahri da nisbatan u yerda ham zapravkalarda muammolar bor deyapti. Narx lekin ko'tarilib ketgan. Narx ayrim joylarda demak 99 rubl deb aytyapti. Bu endi salkam $1.5 to'g'ri keladi. 92 marka. Narxida. Endi shu bilan birga haqiqatan kechagi haftada Ukrainalar chegaraga yaqin turgan 2 ta oblastda, bu Belgorod va Bryanskdagi mana Bryanskda Klin degan issiqlik elektrostansiyasi va Belgoroddagi issiqlik elektrostansiyasini bombalab yoqib yubordi. Ya'ni o'zi bu ishni Rossiya Ukrainaga nisbatan urush boshlangandan beri qiladi. Ya'ni Ukrainaning energetikasini, tok generatsiya markazlarini, mana shu yirikaligi tugun visokovoltka deymiz, shularni stansiyalarini tinimsiz bombalab kelyapti. Umuman Ukraina bir 2 yil remont qilib, oxiri bir qismini endi remont ham qilmay qo'ydi. Endi tomoshabinlarga tushunarli bo'lishi uchun Ukrainadagi o'zi elektr energiya generatsiyasining 45% atom elektrostansiyalari to'g'ri keladi. Atom elektrostansiyalarini bombalay olmaydi Rossiya. Katta iqtisodiy halokat, shamol o'ziga ham olib ketib qolishi mumkin, radiatsiyani. Undan tashqari juda urush o'zgartirib yuboradi. Bekzod lekin Valdayda kecha Putin sal boshqacha gapirdi shekilli. Shu tahdid qildi, lekin bu ham bilasizmi, bu haligi nima deydi? Lezbiyaning ikkita tomoni bor deydi-ku. U atom elektrostansiyalar faqat Ukrainada emas, Rossiyada undan da ko'p. Va ukrainlar ham agarda Rossiya Ukrainadagi atom elektrostansiyasini bombalasa, ukrainlar ham xuddi shu ishni ruslarga nisbatan qaytarishi mumkin. Tramp ham aytdi, Medvedev o'ylamasdan ko'p gapiryapti, yadroviy bomba deb. O'shani sabab olib keldi shekilli, bosib o'ylariga. Endi mana shu sababga ko'ra baribir Ukrainani yarim elektr generatsiyasini ular bombalay olmayapti. Qolgan yetmayotganlarini Ukraina Yevropadan sotib boshladi. Yevropadan mana kabel yer tagidan keladi, katta shu visokovoltka kabellar, hamma katta viloyat markazlari, tuman markazlari hamma joyga yetkazib beryapti. Shu sababli Rossiya Ukraina energetikasini vayron qila olmayapti. Ular masalan Ruminiya yo Polshaga bomba otolmaydi yoki raketa otolmaydi. Boshqacha aytganda Ukrainaning energetik infrastrukturasi bugungi kunda butun g'arbiy va mana shu Yevropaning energetikasi bilan demak qo'shilib integratsiya bo'lib ketdi.
va Rossiyaning endi qo'li kalta. Savol, ani Ukraina voqliroq qilmadi. Rossiyaga qarshi imkoniyati yo'q edi. Qurol yo'q edi. Qurol yo'q. Qo'rqarman. Va ikkinchisi Ruxsat ham yo'q edi. aynan mana shu neft zavodlarini va katta neft bazalarini bombalash uchun mana Trump Bayden prezidentligi davrida Bayden qattiq taqiq qo'yib qo'ydi. Bayden talqini bo'yicha, Bayden ma'muriyat talqini bo'yicha agarda Ukrainalar zavodlarni buzsa, narx oshadi. yoki mana shu terminallarni, neft eksport terminallari bor. 5 ta jami, vaqtda ham gapirganmiz. Shularga zarba bersa, jahon bozorida neft qimmat bo'lib ketadi. To'g'ri, bu Trump davri uchun aktual edi, Bekzod. Ya'ni 23-yil uchun, 24-yilning boshi uchun bu aktual edi. Chunki saylov. Yo'q, u ma'noda ham emas. Mana shu vaqt ichida, mana shu 2 yil ichida hamma katta neft qayta ishlovchi dunyodagi davlatlar OPECdan tashqari ham o'zi OPEC bor-yo'q 45% dunyo neftini ishlab chiqaradi. 55% OPECdan tashqari davlatlar. OPEC a'zo emas. A'zo emas, ular ham bir 60 dan oshiq, Ana shular mana urush bo'lyapti, neft qimmat bo'lyapti deb hammasi butun bor budurini tikib shu neft kavlash bilan shug'ullanib ketdi. Va bozorda taklif ko'paydi. Bozorda. Mana bozorning oltin qonuni bor, fundamental oltin qonuni. Talab va taklif qonuni. Va taklif ko'payib ketsa, tamom, demak, narx ko'tarilmaydi. Mana Ukrainaga ruxsat edi, o'shaning uchun bombardimon qilishni boshladi. Mana kecha Valdaydagi, demak, majlisda prezident Putin aytayaptiki, agar Rossiya neftini deydi olib tashlasa, deydi, jahon bozoriga kiritmasa, neft $100 ga chiqib ketadi, deyapti. Barrel neft $100 ga chiqib ketadi, deyapti. Endi bu Putinning hali ko'p shunaqangi bir men bo'lib ketgan fikrlari bor. U haqda ham bir ko'p gapirganmiz. Eng katta memlari bu dollar fantik qog'oz bo'lib qoladi 2 yilning ichida. Undan keyin mana Medvedev ikkalasi 22-yili urush boshlangandan keyin Putin ham aytdi, Medvedev ham aytdi, 1000 kubometr metan gazining narxi $5000 ga chiqib ketadi. Bu nimalar neftning narxi $150 bo'ladi degan edi. Buni Putin ham aytdi, Medvedev ham aytdi. To'g'ri 22-yil uchun o'rtacha barrel neft $120 atrofida bo'lib turdi. Keyin mana o'shandan beri muttasil tushyapti. Gazning narxi ham hozir 50 qancha? 64 kechagi narx bo'yicha, 64, sal bugun qimmat bo'lgan 65 bo'lyapti. O'shandan beri metan gazining ham narxi tushyapti. Bularning prognozlari amalga oshmadi. Hech qanaqangi $5000 bo'lgani yo'q. Ular urushni boshlab, mana urush boshlandi. Bizni neftimizni demagaligi o'rnini bosadigan hech qanday dunyoda zapaslar yo'q. Bizni gazimizni o'rnini bosadigan hech qanday zapaslar yo'q. $5000 bo'ladi. Neft $150 bo'ladi deb aytilgan. Kecha prezident Putin Valdayda yana $100 bo'ladi agar bizning neftimizni bozordan olib tashlasa $100 bo'ladi dedi. Hech narsa bo'lmaydi. Mana shu tomoshabinlar agar meni o'shaligi gapimni eshitayotgan bo'lsa, mana yozib qo'yib, ertaga shu gapim agar amalga oshmasa, menga sen shunaqa deb aytuvding deyish mumkin. Namoda Xitoy Hindiston voz kechsa demoqchisiz-da agar Rossiyani anaqasida. Yo'q, endi neft ko'p dunyoda. Neft profitsit. Aytyapsiz-ku, shu vaqt ichida yashil energiya juda rivojlandi. Mana Rossiyaning o'zining eksporti bor yo'g'i 4,5 million barrel. 9 million ishlab chiqaradi, hozir u ham ishlab chiqarmayapti. Undan ham tushib ketdi. Shuna 4,5 million barrel Rossiyaning jahonga eksporti bor edi, lekin mana hozir aytyapmiz. OPEC 500 ming barrel qo'shdi, ha? Bu bir oyga, lekin 10 oy bo'lsa bu 5 million barrel bo'lib ketadi. Mana yillik bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, ha? Ya'ni o'sha Rossiyaning 4 million barrelini shu tempda OPECning o'zi qoplaydi, lekin OPECdan tashqari dunyoda neftni yana 60 ta davlat ishlab chiqaradi. Va hammasi otini qamchilab yotibdi. Hammasi ana ishlab chiqaraylik, sotaylik deb yotibdi. OPECdan tashqari ham.
Ya'ni mana shu OPECning o'zi ham shu Rossiya neftini bemalol qoplab bera oladi. U xuddi o'shaligi dollar fantik bo'ladi degan nimadan ssenariydan. Shuhrat aka boya Buyan kemasi haqida o'sha biroz gaplashsak, demak Rossiyani hatto Koreya hududiga Ukraina zarba beryapti. Bu nimadan? Raketa zarbasi berilgan. Bu demak Rossiyani bironta hududi endi xavfsiz emasligini ko'rsatyapti. Bu mana shu salkam 4 yillik urushdagi sensatsiya. Chunki bunday uzoqlikka to'g'ri bor neft bazasini yoki neft zavodini dron bilan bombalash boshqa, lekin harbiy kemani ga hujum uyushtirib, uni portlatib yuborish va yana qanday harbiy kema? O'ta zamonaviy. Bu 2 yil oldin ishga tushirilgan va kalibr raketalari bilan qurollangan harbiy kemani demak yoqib yuborish bu urushda demak sifat o'zgarishining yuzaga kelayotganligi. Umuman o'zi urush haqida bir qisqacha gapiradigan bo'lsak, urush sifat jihatdan boshqa nimaga o'tdi? Boshqa fazaga o'tdi. Demak mana endi biz mana bu frontdagi ahvolga emas, balkim front ortidagi mana shu bir-biriga yetkazayotgan iqtisodiy zararlar bilan urushni baholashimiz kerak. Bu yangi faza. Va bu yangi fazada Ukraina endi Rossiya bilan paritetli va simmetrik urush olib bora oladigan darajaga erishdi. Shu paytgacha bu urushda Rossiyaning qo'li baland kelayotgandi. Hozir biz tushuntirib berdik-ku, butun energetikasini yarmini yo'q qildi, yarmi AES yo'q qila olmaydi. Ukrainaning o'sha yo'q qilingan generatsiya quvvatlarini Yevropadan olyapti, kabellar orqali. Uni yo'q qila olmaydi endi. Hech iloji yo'q uni yo'q qilishda. U kabel qayerdan o'tgan, uni topish ham keyin uni aniq uradigan bu katta bir 10 gektardagi neft zavodi emas-ku. U kabel mana shuncha narsa uni. Uni yana ulab qo'yaveradi, portlatgan taqdirda ham urib. Lekin Rossiya endi mana shu Ukrainaga o'xshab qayerdandir ko'mak ola oladimi? Yoki o'zining puli yetadimi endi mana shu zararlarni qoplay oladigan? Chunki javob endi 100% javob bo'lyapti. Mana mamlakat ichiga zarbalar xuddi Rossiya qancha zarba bersa, Ukraina ham proporsional zarba beradigan bo'ldi. Rossiyaning orqasida PVO ishlamayaptimi? PVO yo'q. Absolut. Mana PVO bo'yicha har doim aytamiz, Rossiya osmoni ilma teshik, uni hamma bilib bo'ldi. Shu 160 km tezlikdagi bu dronni ushlolmayapti. Dronni ushlanmayapti. Endi bu raketa bilan uramiz deyapti endi Ukraina. PVOning hammasi begzod. Bu Moskvani, qisman Peterni qo'riqlashga, frontni va Qrimni qo'riqlashga va Qrim ko'prini qo'riqlashda. Boshqa joyni qo'riqlay olmaydi. O'zi PVOning mana shu urushdan boshlangandan beri 1200 dona PVO tizimi yakson qilindi. 1200 dona. Mana bu qanotli raketalari, hozir endi Ukraina qanotli raketalari o'ziniki va mana hali ayrimlar aytibdi, Amerika bermaydi tomograflarni deb. Amerika agar mana shu urush tugamasa, eskalatsiyamiz muqarrar ravishda mana shu eng uzoq bilan 2-3 oyda tomograf. Demak, tomograf beradi deysiz, Beradi, albatta. Bermagan taqdirda ham tomografdan-da qudratliroq o'zlarining Flamingo degan qanotli raketalari bor. Ular ham shu 50 metr tepadan uchib boradi. Bu 50 metr tepadan uchib boradigan qanotli raketalarni Rossiyaning S-300, S-400lar uni ola olmaydi. Bular boshqa maqsadlar uchun. Ular mana bu atmosferaning yuqori nimasida 5000, 10000 balandlikdagi eshelonda kelayotgan harbiy obyektlar uchun. Bu pastdan kelayotgan nimalarni bu quroldan urib bo'lmaydi. Mana shu yangi fazada endi urush taqdiri mana shunda hal bo'ladi endi. Buyog'i va bank. Mana shu kim kritik bir-birining iqtisodini izdan chiqara oladi. Endi ayrim mutaxassislar aytayaptiki, bir 4-5 oy ichida Ukraina hozirgi shijoati bilan Rossiyaning neft zavodlarini va issiqlik elektr stansiyalarini, gidroelektr stansiyalarini vayron qiladigan bo'lsa,
Rossiyada iqtisod tamoman fundamental ishdan chiqadi. Umuman hech qayerda demak katta millionli shaharlarda suv ham bo'lmaydi, gaz ham bo'lmaydi, svet ham bo'lmaydi, ko'chada benzin ham bo'lmaydi. Va bu endi qanday oqibatlarga olib kelishini prognoz qilish qiyin. Chunki shu paytgacha Rossiya aholisi, Rossiyaning o'shaligi arkoni davlati sezmayapti. urushni kolonial formada, ya'ni mana kolonial urushlarda qanday bo'lgan? 19-asrdagi klassik kolonial urushlar ixtiyor. Bir Afrikaning qaysidir bir chekkasida haligi yollangan pulga mana bir 50 ming odam, 60 ming odam borib Indoneziyadami, Meksikadami yoki Angoladami urushib yotibdi. U mana bu metropoliyaga umuman ta'siri yo'q. Faqat gazetalarda bizning qo'shinlar muncha joyni olibdi. Muncha ana falan qabilani qirib tashlabdi. Shuncha joyda haligi bosib olibdi. Keyin ular emas o'q-yoy bilan qurollangan, bular esa miltiqlar bilan qurollangan. Bularda haligi o'lib kelayotganlar ham yo'q hisobi edi. Mana bu kolonial urush edi. Rossiya mana shu kolonial urush olib bormoqchi edi Ukraina bilan. Ya'ni pulga yollab odamlarni pulga yollangandan keyin asosan bu kimga? Eng depressiv oblastlarda, pul yo'q oblastlarda, asosan milliy periferiyalarda. Milliy periferiyalarda. O'sha Sibirdagi yaqinlar. Shularni olib borib, shularni urushtirib, Moskva, Peter va katta shaharlar bu urushni borligini ham bilmayotgan edi. Ana endi borligi sezilyapti. Hamma yoqilg'i yo'q. 12 soatlab benzinga navbatda turibdi. Halitdan hali. Endi boshlayapti o'zi haqiqiy zarbalarni. Ertaga sveti bo'lmasa uyida, gazi bo'lmasa, issiqligi bo'lmasa, bu katta millionlik shaharlar gumanitar fojiaga aylanishi mumkin. Mutlaq gumanitar fojiaga kelib chiqadi. Bu gumanitar fojia Ukraina uchun bo'lmadi, sabab biz aytdik, qaysi sabablar uchun bo'lmaganligini. Butun yoqilg'i, neft, solyarka, benzin Yevropadan kelyapti. Butun elektr energiya Yevropadan kelyapti. Rossiya u yoqqa ura olmaydi. Ukrainaning demak haligi orqasi Yevropa. Rossiyaning orqasi nima? Rossiyaning orqasi yo'q. Men hozir gaplaringizdan bir aniq fikr qolmadi. O'zbekistonga ta'siri to'g'risida. Bir 2 yil avval esizdami, frontga odamlar chaqirgandi. Bir dona Rossiyalik kelib, bozorda kvartira narxi oshib ketdi. Xuddi shu holat yana ro'y berar ekan. Bo'lishi mumkin. Endi yana bir narsa aytib ketayman. Mana juda ko'p savollar, mana kommentlarda yozyapti. O'zbekistonga ham neft, benzin qimmatlashib ketadi, deyapti-da. Hurmatli tomoshabinlar, biz Rossiya Federatsiyasidan mana shu qariyb 6 oydan beri neft mahsulotlarini olmayapmiz. Hamma benzin Rossiyaniki deyapti. Hamma benzin bugungi kunda Rossiyaniki emas. Asosiy eng katta bugungi kunda O'zbekistonga kelayotgan neft mahsulotlari AI-92, AI-95, bu eng katta qismi Turkmaniston, Qozog'istondan yil boshida olgan edi, keyin orada bir ular to'xtatib qo'ydi va yaqinda yana Qozog'istondan olib boshladik. Undan tashqari bizda mana o'sha yoqilg'i bo'yicha diversifikatsiya loyihasida Ozarbayjon nefti ham bor. Balkim kelajakda mana shu Ozarbayjon neft mahsulotlarini ham biz import qilishimiz mumkin. Bu ma'noda O'zbekistonda hozir bugungi kunda Rossiyadan kelayotgan neft mahsulotlarining ulushi yo'q. Chunki ular o'zlari mana 3 oy bo'lyapti neft va neft mahsulotlar, neft mahsulotlarining eksportini hamma davlatlarga, shu jumladan O'zbekistonga ham to'xtatib qo'ygan. Va uning o'rnini bosadigan atrofimizda bizga shu AI-92-95 yetishtirib beradigan yetarli darajada hajmlar bor boshqa davlatlardan. Bundan tashqari to'g'ri strategiya tanlangan sababli neftga qaram bo'lganligi kamayib boryapti yerdan yerga. Ya'ni endi elektrik gibrid mashinalar va gaz shoxobchalari gazda o'tgani bu to'g'ri taktika bo'lgan ekan endi. Mana bizda 90% ham yuk mashinalari, ham yengil avtomobillar 90% metan gazda. Demak, mana shu sabablarga ko'ra bizda mana shu neft mahsulotlari, benzinning ulushi bizning iqtisodiyotimizga bir kritik zarar keltiradigan
darajada emas. Bizda mutlaq nimamiz transport yoqilg'isi mutlaq diversifikatsiya qilingan. Haligi fikr nima deysiz? Bizning iqtisodga qanaqa ta'siri bo'lishi shu Rossiyadagi hozir bu menimcha bu yaqin 1 oyda bo'ladigan voqealar, ya'ni Rossiyada nima olamiz o'zi? Qaysi mahsulotlarni? Endi bizda mana shu mehnat muhojirlari u yerda bir xavf va talatob boshlansa, o'zlariga zarar tegib qolishi mumkin. Agar ahvol shu darajaga yetsa, shu darajagacha olib borishsa, chunki u yerda mana shu shunday bo'lish ehtimoli ham gipotetik, shuni ham ehtimoliga oshyapti bugungi kunda. Lekin iqtisodiy yaqin bir 6 oy ichida narx-navoning demak nihoyatda qimmatlashib ketish ehtimolligi, inflyatsiyaning nihoyatda kuchayib ketish ehtimolligi juda kuchli. O'zi SSSRni ham ixtiyor inflyatsiya yo'q bo'ldi. Shunday. O'sha men eslayman, shu 91-yili inflyatsiya darajasi 2500% ni tashkil qilgan. Bu degani mana masalan yil boshida 1 kilo go'sht hozir biz pulimizga 100 ming bo'lsa, yil oxirida 2,5 million turgan. Mana ahvol 91-92-yillari shu estir tarqa bo'lgan paytda u bir 3 yillar davom etgan, 3 yil 4 yillar davom etgan. Mana shu inflyatsiya sur'ati har doim 2000% dan yuqori edi. 2000% dan, biz hammamiz shuni o'z ko'zimiz bilan ko'rganmiz shu inflyatsiyani. Mana 100 minglik narsa yil oxiriga borib 2 million bo'lib ketgan. Mana Rossiyada ahvol hozir shunga yaqinlashyapti. Mana shunaqangi bo'lishiga. Mana shu 22-yili hatto Moskvada bir buxanka nonning narxi 19 rubl, 20 rubl bo'lgan bo'lsa, hozir 60 rubl bugungi kunda. O'zi Rossiyadan qanaqa mahsulotlar asosan olamiz hozirgi kunda? Neft to'xtatildi deyapsiz. Yog'och mahsulotlarimi? Ha, endi mahsulot bizga nima keladigan keng spektri bor endi, lekin hech qaysisi kritik emas. Ular narxi oshishi hech kutilmaydi. Yo'q, endi juda bir zarur mahsulotlar emas. U biz dollarga olamiz-ku, dollarga. U dollarga hech narsa o'zgarmaydi. O'sha narsa olaveramiz. Shuhrat aka, dollarning kursi qanday bo'ladi deb o'ylaysiz? Endi oshib boradimi yo yana tushadimi past? Endi mana Rossiya o'zining hozir moliya tizimini qutqarish uchun bezor. Ikkita yo'li bor buni. Yo pulni pechatlash kerak. Bular hozir налогlar ko'tardi, qo'shimcha qiymat solig'i 22%, 1 milliard 1 trillion 800 milliard shundan tushum qilamiz deyapti. Keyin mana bu ayrim iqtisodning ayrim sohalari bo'yicha ham seleksiyali soliq ko'tarilishlari bor. Va ancha, Ayniqsa mana bu totalizatorlar, mana shu lombardlar, lekin bu bilan vaziyatni qutqarib qola olmaydi. Neft tushumi, neftdan foyda o'zlari byudjetiga bu yil tan olib 22% qildi. 22%. Nihoyat tushdi, u o'z vaqtida 65%, 22% ga tushdi. Endi ikkita yo'l bor. Yo mana shu 26-yildagi shu kamomatlarni yopish uchun pul emissiya qilish, boshqacha aytganda pulni ta'minlamagan pulni pechatlash kerak. Bu biz aytgan inflyatsiya keltirib chiqadi. Yoki ikkinchi yo'li rubl va dollar kursini o'zgartirish kerak. Ya'ni hozir mana masalan 84-85 bo'ladigan bo'lsa, 1 dollar rublga, 120-150 qilsa, shunda shu dollar narxini 2 barobar oshirib, shuni keyin rublga chaqib, rubl pechatlasa, shunda qandaydir bir qisman shu haligi shu barqarorlashish va xavf chegarasida bir amallashi mumkin, lekin yo'q zaxira. Zaxira tugadi-da, ishlatib bo'ldi. Zaxira kritik yo'q, ular endi sirlashtirib qo'ydi. Urush boshlangandan beri nima bo'lyapti, nima qilyapti hech kim bilmaydi. Juda katta ehtimol bilan zaxira yo'q. Qolgan zaxira ham o'zi bir 150 milliard dollar atrofida zaxirasi qoldi o'zi. Endi Rossiya katta davlat-ku. Bu juda kam u.
O'zbekistonning zaxirasi, oltin valyuta zaxirasi hozir 50 milliarddan oshib ketdi. Ha, ularga nima u? Bir 2 oyga, 3 oyga yetmaydi zaxiralar. Yo qanaqandir Xitoydan, Hindistondan hamkorlikda nimadir bo'lishi mumkinmi? Iqtisod uchun. Xitoydan har doim urush boshlangandan beri Rossiya shu qarz so'rab keladi. Xitoy qarzlar bermayapti. Eng oxirgi iltimoslari biz o'zimizning davlat qarzlarini sizning fond bozoringizga joylashtiraylik. Xitoy investorlari, Xitoy kompaniyalari shu qarzni mana baholab sotib olsin. Siz borib o'qishga ruxsat bering deyapti. Shu yo'l bilan Rossiya bir bu yoq bir 100 milliard dollar Xitoy fond bozoridan olmoqchi edi. Xitoy mana 1 yildan beri shunga ham ruxsat bermayapti. To'g'ri-da, ertaga davlat agar anaqa tanazzulga uchrasa, u bir dinga minib qoladi shuncha summa. Ha, endi mana shu paytgacha bevosita qarz bering deyotganmiz. Mana davlatingiz bizning davlatga qarz bersin, bizning garantiyalar bilan. Uni ola olmagandan keyin endi aytdi, siz bermasangiz fond bozoringizni oching bizga. Biz o'zimizni davlat obligatsiyalarini, shu fond bozoriga qo'yaylik. Oluvchi bo'lsa, shuni olsin. Razmeri mayli qancha 50 milliard dollar oladimi? Siz Xitoy kompaniyasi, investorsiz, xususiy bozorda, fond bozorida Rossiyaning davlat obligatsiyalari turibdi, narxi palon pul. Ya'ni aytayapti. Mana 1 dollar uchun 1 yildan keyin 18% qo'shib beraman. Ya'ni 1 dollaringiz, 100 dollaringiz 118 dollar bo'ladi 1 yil uchun. Siz qiziqish bildirsangiz sotib oling mana shuni. Masalan, 100 million dollar sotib oling. 1 yildan keyin 118 million qilib oling. Mana shunga ham Xitoy ruxsat berayotgani yo'q. Shuning uchun haligi Xitoy yordam beradi, Xitoy Rossiya uchun turib beradi, Xitoy bilan Rossiya bir balo ittifoq qilib birga Amerikaga unday qiladi, Amerikaga bunday qiladi. Hurmatli tomoshabinlar, kecha bir juda sensatsion axborot tarqaldi dunyo mediasida. Shuni ham aytib ketaylik. Xitoy Amerika Qo'shma Shtatlariga 1 trillion dollar investitsiya qilamiz. Agarda bizdan hamma shu nimalarni yechsangiz, sanksiyalar yechsangiz, avvalgi holga qaytsa deb shunaqangi Xitoy hukumatı mana shunaqangi tashabbus bilan chiqdi. Endi bundan to'g'ri tushunishimiz kerak. Biz haliga qanchalik Amerikani bu zo'ravonlik qilyapti desak ham, qanchalik bizni va boshqa dunyodagi siyosatshunoslar dunyo ko'p vektorli bo'lyapti desa ham, shu tematikani menimcha dunyoda eng ko'p bizni siyosatshunoslar gapirdi. Dunyo ko'p vektorli bo'lib ketdi. Bu Putinning narrativi edi o'zi. Putin tinimsiz mana shu dunyo ko'p vektorli bo'ldi. Dunyo ko'p vektorli bo'ldi. Mana u paydo bo'ldi, mana bu paydo bo'ldi. Mana bu aytmoqchiki, biz ham shu katta bir vektormiz. Demak, biz ham shu siz hisob-kitobda oling deb shu narrativni boshqacha aytganda, mana dunyoda Amerika bor, Rossiya bor. Ammo mana bu yoqda Xitoy ham bor. Ko'p vektorli degani o'zi Rossiya talqinida shu. Edi, lekin mana kechagi voqealar dunyoda hech narsa o'zgarmaganini ko'rsatyapti. Hindiston ham aytayapti. Amerika bizga ruxsat bersin, Ironning neftini sotib olishga, Rossiyadan 1 litr ham sotib olmaymiz deyapti. Bu qanaqa ko'p vektorlik? Baribir Amerikaga bog'liq bo'lib qolyapti. Ha, g'alati ko'p vektorlik emasmi bu? Ya'ni baribir Amerika Qo'shma Shtatlari o'zining ta'sir doirasi keng, qudratli va effektiv ekanligini ko'rsatyapti. Mana bu amaliy ko'rinishi shu. Eron to'g'risida. Shu ma'noda mana masalan O'zbekiston pozitsiyasi juda yaxshi pozitsiya. Biz borib Amerika bilan do'st bo'lib keldik. Strategik hamkorlikni mustahkamlab keldik. Amerikadan 105 milliard dollar investitsiya olib keldik. Bizning davlat rahbari prezident Trump bilan aloqalari shaxsiy aloqalari bor, do'stona aloqalari bor. Eron to'g'risida. Eron iqtisodi ham qulayapti deb rosa ko'p ekspertlar yozyapti. Nima deysiz? Muammolar bor. Endi
agar Eronga mana bu Hindistonga neft sotish bo'yicha ruxsat beriladigan bo'lsa, Eron ekonomikasi oyoqda turib qoladi. Lekin hozir Eronda ham juda katta muammolar bor, Eron iqtisodida ham. Eron iqtisodi, endi u alohida mavzu begzod. Bu gibrid iqtisod, liberal, konkurentli bozor yo'q. Mana shu eng kuchli aktivlarni, mana shu neftni, neft sanoatini, gaz sanoatini davlat kontrol qiladi. Biz har doim aytib kelamiz-ku, liberal iqtisodning fundamenti, mazmuni bu konkurentli bozor bo'lishi kerak. Ishlab chiqaruvchilar ko'p bo'lishi kerak va ular bir-biri bilan konkurensiya qilish kerak. Ularda esa mana shu asosiy mana shu boylikni tasarruf qilayotgan davlat. Ular gibrid iqtisod yaratdi. To'g'ri, mana shu boshqa bizneslarda xususiylik mumkin. Mana masalan bir fabrika oching mumkin, elektrotexnika zavodini oching, bir xizmatlar bilan shug'ullaning, kafelar quring, mana gastinisalar quring mumkin. Lekin ular mantig'i bo'yicha mana bizda ham bor edi-ku, mana shu birinchi prezident davrida государственно образующий deb asoslarida uni o'sha ortodoksal iqtisodchilar. Ya'ni aytardiki, bu sohalar bu xususiylashishi mumkin emas der edi. Umuman haqiqiy konkurentli bozorni inkor qilish. Aynan mana shu Eron iqtisodini botqoqqa botiryapti bugungi kunda. Mana shu konkurensiya yo'qligidan. Asosiy muammo shunday, noeffektiv ekonomika. Noeffektiv. Boshqasini yarata olmayapti, qila olmayapti. Mana bu konkurensiyaga asoslangan ko'p subyektli ekonomikani o'sha davlat rahbarlari qabul qila olmaydi. Mental qabul qila olmaydi, mental. Mullalar ular. Bitta qisqa savol. Yana chunki ommaviy axborotda balqidi shu informatsiya, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining kadrlar boshqarma bo'limi rahbari Toshkentda tug'ilgan ekan. Shu informatsiya nima deysiz? Endi bu jahon matbuotida bir 3 oylar oldin tarqaluvdi. Sensatsiya bo'ldi. Bu xuddi shunday ham. Endi u odamning fuqaroligi noma'lum. Bekitilgan ekan. Malta, oxirgi o'sha pasport olgan joyi Malta orolida bo'lgan. To'g'ri, u Toshkentda tug'ilgan. 86-yil. Keyin Moskvada yashagan, o'sha yerda maktablarda o'qiganmi, universitetni o'sha Maltada borib, keyin oxiri Amerika fuqarosiga aylangan. Endi global dunyoda bu normal qabul qilinishi kerak albatta. Endi albatta bugungi kunda shu Trampga shunday yaqin odamning o'sha tug'ilgan joyi Toshkentligi agarda yo'q, agarda unda biz haqimizda qandaydir bir yaxshi va shirin taassurotlar qolgan bo'lsa, bu bizning foydamizga. Umuman olganda, ana nimaga uchrashdi? umuman olganda mana shu Trampning alohida O'zbekiston haqida bir iliq gaplar gapirayotganligida, agar shu yigitning ishtiroki bo'lsa, nur ustiga olondir. Biz bundan hech ham xafa emasmiz. Shundaylar ko'payish kerak unda. Shunday qancha ko'paysa shuncha yaxshi. Bu o'shaligi nima deydi, mягкий sila deymiz-ku. Mana shu yumshoq kuchdan mana shu katta davlatlar go'yoki bu katta davlatlarning bir siyosati deyiladi-da, ixtiyor. Nima uchun endi O'zbekistonning yumshoq kuchi bo'lmasligi kerak ekan? Biz nima, kichkina davlatmizmi? Bizdagi mana shu resurs o'zbeklar, mayli O'zbekiston tug'ilmagan o'zbek bo'lsin, bizning diasporalarimiz, mana shu o'sha 20-asrda boshida chiqib ketgan, keyinroq chiqib ketgan o'zbek zobon shu o'zini mental mana shu o'zbeklarga daxlim bor degan diasporalarimiz bor, vaqtincha yashayotgan, ilm qilayotgan yoki shu taqdir taqozosi bilan chet davlatlarda yashayotgan, qolib ketgan o'zbeklar, bularning hammasini biz O'zbekiston uchun xizmat qildirishimiz kerak. Ular bilan ishlashimiz kerak, ulardan foydalanishimiz kerak. Mana shu bizning yumshoq kuchimiz bo'ladi. Mana shuni bir doktrinasini ishlab chiqish kerak. Biz endi bir mayda millat degan bir bizda tushuncha bor-ku o'zi. Biz mayda millat emasmiz-ku biz, bizning
Bu ma'noda qo'llarimiz uzun bo'lishi kerak. O'zimizning shunaqangi strategiyamiz bo'lishi kerak. Va undan biz unumli foydalanishimiz kerak. Unumli foydalanishimiz kerak. Rahmat. Menimcha ajoyib suhbat Qisqacha bir bo'ldi. suhbatlar qildik. Dunyo bo'layotgan yangiliklar iqtisodiydagi. Rahmat kattakon, yana savollaringiz bo'lsa qoldirsanglar, xudo xohlasa alohida yana ko'rsatuvlar qilamiz. Rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.